Buxoro viloyatida vatan himoyachilari kuni munosabati bilan tashkil etilgan tantanali tadbir avvalida viloyat hokimi vazifasini bajaruvchi Botir Zaripov O'zbekiston Respublikasi prezidentining vatan himoyachilariga yo'llagan tabrigini o'qib eshittirdi. Milliy armiyamizning tashkiliy tuzilmalarini takomillashtirish bo'yicha qabul qilingan chora-tadbirlar qo'shinlarning jangovar tayyorgarligi, harbiy qudrati va salohiyatini yanada oshirish imkonini berdi. Shundan so'ng prezident farmoniga ko'ra yuksak davlat mukofotlari bilan taqdirlangan harbiy xizmatchilarga orden va medallar tantanali ravishda topshirildi. Mana vatan himoyachilari kuni bayrami bilan shu yuksak mukofotga taqdirlanganimdan xursandman. Shu bilan prezidentimizga kattakon rahmatlar aytib qolaman. Shu bu xizmatlarimda do'stlarim, birodarlarim va ota-onamning katta hissalari bor. Hammasiga minnatdorchilik bildiraman do'stlarimga va komandirlarimiz, boshliqlarimizga ham katta-katta minnatdorchiliklar bildirib qolaman. 17 yildan bo'lsa xizmat qilib kelyapman. Ana bugun bayram munosabatida kamtarona mehnatim uchun hurmatli prezidentimiz Shuhrat medal bilan taqdirlabdilar. Juda xursandman shu mukofotni oqlashga sadoqat bilan prezidentimga, xalqimga xizmat qilaman. Shuningdek, bir guruh harbiylar xalq deputatlari Buxoro viloyat kengashining faxriy yorlig'i va esdalik sovg'alari bilan taqdirlandi. Tadbir viloyat san'at ahli tomonidan tayyorlangan konsert dasturi bilan davom etdi. Bu kun Zilola Xudoyqulova, Davlatbek Kamalov, Buxoro.